har birimiz Allohning baytini obod bo'lishiga har xil yo'llar bilan yordam berishimiz mumkin. O'ylamaylik, men moddiy yordam bera olmayapman deb. Moddiy yordam berish yo'lini eng osonini o'rgataymi? Hammaning imkoniyati bor. Hammamiz imkoniyatimiz bor moddiy yordam berishga. Nafaqat jamoatga qatnab obod qilish, balki moliyaviy yordam, ko'mak qo'lini cho'zishga hammamiz imkoniyatimiz bor. Tashabbus qilinglar, masalan sinfdoshlar. Kimlardir maktabni bitirganiga 20 yil bo'ldi. Oralaringda balki 3-4 ta sinfdoshlaring vafot ham etdi. Qolganlar yig'ilinglar. Bunday yig'ilsanglar 20 yil bo'lgan ekan maktabni bitirganlaringga. 20 ta odam qolibsizlar. 20 ta odam 100 ming so'mni o'rtaga tashlaslaring qancha bo'ladi? Kelinglar sinfdoshlar nomidan bir Allohning baytiga hadiya qilaylik. 100 ming so'mdan yig'amiz, tashlaymiz. Ha shu 100 ming so'mdan yig'ib qayerdadir choyxonada ham o'tiribsizlar-ku. Shu 100 ming so'mni jamlab qayergadir bir daryoni bo'yiga borib, soya salqin joyda dam olyapsizlar. Shu 100 ming so'mlaringga Alloh taolo jannatdan qasr beraman deyapti. Ana so'yni bo'yiga borib 1 soat, 2 soat, 3 soat dam olasizlar. Shuni evaziga Alloh taolo abadul abad jannatdan qasr beraman deb va'da qilyapti. Ha shuni sinfdoshlar 100 ming so'mdan yig'ilib, bizni yilimiz palonchi yilni sinfdoshlari nomidan masjidga mana ihson deb bera olmaysizlarmi? Bera olasizlar. Yoki ulfatlar yig'ilinglar. Kelinglar bir marta osh yeyishimizni o'rniga masjidga borib 100 ming so'mdan pul yig'ib deb berib turib, bir kun hasharda ishtirok etib, loy qorib bir xizmatini qilaylik. Choyxonada o'tiribmiz mana. 50 yildan beri choyxonada o'tiramiz, shohimiz chiqqan yo'q. Qornimiz kattayib, yukimiz og'irlashyapti, xolos, mashaqqat. Endi ozolmay o'tiribmiz. Yukimiz og'irlashib ketgandan. Ha undan ko'ra kelinglar 100 ming so'mdan yig'aylikda, masjidga berib bir kun kechgacha o'sha joyda bir ishlaylik. Masjidning changi kimning ustiga o'tirsa, o'sha jasad jahannamda kuymaydi. Masjidning changi. Kelinglar azizlar mana bu yerga. Bir changda ishlanglar, mehnat qilinglar, toki masjidning changi ustlaringga o'tirsin, qiyomat kunida guvohlik beradi. Ulamolarimiz aytgan ekanlar. Yer yuzidagi masjidlar Allohning baytlari. Kimki Allohning baytiga tashrif buyursa, uning mezboni bo'lmish Alloh taologa vojib bo'ladi mehmonni ikrom qilmoq. Biz hozir Allohning mehmonimiz. Chunki Allohning baytida o'tiribmiz. Mezbon nima qilish kerak? Mehmonni rozi qilish kerakmi? Rozi qilish kerak. Agar mehmonni rozi qilmasa, mehmon chiqib naryoqda mezbon haqida yomon bir fikrni tarqatadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyukrim dayfahu deganlar. Kimki Alloh va qiyomat kuniga iymon keltirsa, mehmonini ikrom qilsin deganlar. Shu ikrom qilishni biz Allohdan namuna olamizda. Alloh o'zini baytiga kelgan mehmonlarni ikrom qilmasdan qo'ymaydi. Endi o'zini baytiga kelib tasavvur qiling, mehmon bo'lib bordingizmi? Mezbonligida hashar bo'lib turgan ekan. Xudo berdi-ku, bu yo'qni Xudoning o'zi to'g'rilab qo'y deb yengni shimarib, qamishdan bel bog'lab, mezbonni qurilishiga yordam berib yorsangiz, mezbon sizni qanaqa endi hurmat qiladi? Abadul abad xotirasida qolasiz.